Fakt 24'da yeşil energetika mavzusu 2026 yilga borib O'zbekistonda umumiy quvvati 8000 megavatga teng bo'lgan quyosh va shamol elektr stansiyalari, 868 megavat quvvatga ega gidroelektr stansiyalarini ishga tushirish rejalashtirilgan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, yurtimiz iqlimi shamol elektr stansiyalari uchun ham qulay ham va bu kamxarj hamda ekologiyaga zararlarsiz energiya olish degani. Yana navbatdagi yirik loyiha Qoraqalpog'istonda 200 megavat quvvatga ega shamol elektr stansiyasi hamda energiya saqlash tizimini qurish bo'yicha tender o'tkazilgan bo'lib, g'oliblar aniqlandi. Navbatdagi lavha shu haqida. Joriy yilning aprel oyida Berniy tumanida barpo etiladigan 200 megavatli shamol elektr stansiyasi va 100 megavatli energiya saqlash tizimi loyihasi uchun investor tanlash bo'yicha tenderning takliflar so'rovi bosqichi boshlangan edi. Tenderda Fransiya, Turkiya, Hindiston, Xitoy, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari kabi davlatlardan 10 ta kompaniya ishtirok etdi. Yakuniy natijalarga ko'ra, Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi tenderning dastlabki g'olibi. Birlashgan Arab Amirligining Masdar kompaniyasi tenderning zaxira g'olibi deb e'lon qilindi. Aqua Power mamlakatimizda juda ham ko'p shamol va quyosh faqat elektr stansiyalarini qurmoqda. Kelasi yilda ishga tushirilishi rejalashtirilgan quvvati qariyb 1 gigavat, ya'ni 1000 megavat bo'lgan shamol elektr stansiyalari bunga yaqin misol bo'la oladi. Bugun tender ishtirokchilarining talab takliflarini ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Shamol va akkumulyatorni birgalikdagi 4 sent bilan Aqua Power g'olib bo'ldi. 2025 yilni yakuniga qadar ishga tushirish rejalashtirilgan. Tender natijalari e'lon qilingandan so'ng, albatta, shartnomalar imzolanadi. Qurilish 14 oy, 16 oy vaqtni olsa, ishga tushirishga 1-2-3 oyni talab etadi. Ta'kidlash joiz, mazkur shamol elektr stansiyasi ham mamlakatimiz energetika tizimi rivojiga munosib hissa bo'lib qo'shilishi taxmin qilinmoqda. 2 yil, 3 yil davomida shamol potensiallari o'rganilmoqda va eng yaxshi shamol potensial ushbu Beruniy, Qorao'zak, Ustyurt, ya'ni Qoraqalpog'istonda aniqlandi. Quvvat koeffitsienti 41% bilan o'rtacha hisoblanganda yillik 3500 soat maksimal quvvat bilan ishlashga yetarli darajada shamol mavjud. Bu eng katta ko'rsatkichlardan hisoblanadi. Qoraqalpog'iston va Xorazm birgalikdagi iste'moli qariyb 500 megavatga yetarli. Yil davomida qaysir momentda 60% 50% ta'minlab beradi. Baribir tabiiy gaz yoqilishini oldini oladi, ko'mir yoqilishini oldini oladi. Energetika tizimiga o'zini hissasini baribir beradi. Shuningdek, Jahon banki tashabbusi bilan, Osiyo taraqqiyot banki tashabbusi bilan qo'shimcha quyosh va elektr stansiyalarini qurish ko'zda tutilmoqda. Hozirda ham mamlakatimizda bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Yaqin yillar ichida Buxoro va Navoiy viloyatida har birining quvvati 500 megavat bo'lgan 3 ta shamol elektr stansiyasi ishga tushiriladi.